Assalomu alaykum. Efirda Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining navbatchilik qismi xabarlari dasturi. Hafta davomida viloyatimiz ichki ishlar organlari tizimida sodir bo'lgan voqea va hodisalar tafsiloti bilan yaqin daqiqalar ichida tanishishingiz mumkin. Dastlab bugun e'tiboringizga havola etiladigan xabar va lavhalarning qisqacha sharhiga to'xtalib o'tamiz. Gashish savdogari jinoyat ustida qo'lga tushdi. Sog'lomlashtirish maskani niqobi ostidagi fohishaxona. Ekspert kriminalistlarning jinoyatlarni ochishdagi ishtiroki. Ichki ishlar vazirligi qoshidagi Ashula va raqs ansambli tomonidan xayriya konserti tashkil etildi. Patrul post xizmati xodimlari tomonidan shahar ko'chalarida tungi reyd tadbirlari o'tkazildi. Muqaddam jinoyat kodeksining turli moddalari bilan bir necha bora sudlangan shaxs qayta jinoyat ko'chasiga kirdi. U 700 gramdan ortiq bo'lgan giyohvandlik moddasini sotayotgan vaqtda Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi hamda davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Dastlabki lavhamiz aynan shu mavzuda. Joriy yilning 30-aprel kuni Yangiqo'rg'on tumanida yashovchi 1990-yilda tug'ilgan fuqaro narkotik moddalarning savdosi orqali yengil daromad topish maqsadida giyohvand moddalarni og'ir turiga kiruvchi gashish giyohvandlik moddasini katta miqdorda tumanning qo'shni Qirg'iziston Respublikasi bilan chegara bo'lgan hududi orqali viloyat hududiga olib kelib sotayotganligi to'g'risida tezkor ma'lumot olindi. Mazkur ma'lumotga asosan Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi hamda davlat xavfsizlik xizmati Namangan viloyat boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda fuqaroga nisbatan nazorat ostida olish tezkor qidiruv tadbiri belgilandi. Tadbir davomida fuqaro shartli xaridorga avvaldan kelishilgan gashish giyohvandlik moddasini berib, jami 6000 AQSh dollari qiymatidagi pullarni olayotgan vaqtida ushlandi. Mana endi xolisa sizlar ishtirok etdingiz, mana shu giyohvand modda deyaptilar, ichini ochib ko'ramiz, qani qanaqa giyohvand moddaligini. O'tkir deyilgan, to'q jigar bor, ko'rasizlar. Sochi bizni buni hozir ekspertizaga berib ko'ramiz. Giyohvandlik turib ko'rib, o'shuncha aniqlab beramiz. Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika markazining xulosasiga ko'ra, ushbu moddaning sof og'irligi 714.1 gram bo'lgan gashish giyohvandlik moddasi ekanligi ko'rsatilgan. E'tiborli jihati ushbu fuqaro muqaddam jinoyat kodeksining 169, 223, 127, 104 moddalari bilan sudlangan. Yuqoridagi jinoyati esa uning avvalgi qilmishlaridan yetarli xulosa olmaganidan dalolatdir. Hozirda mazkur holat yuzasidan fuqaroga nisbatan Yangiqo'rg'on tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan jinoyat kodeksining 273 moddasi 5 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, axloq va sog'liqqa qarshi jinoyatlar bilan kurashish bo'linmasi xodimlari tomonidan Davlatobod tumanida oriyat tezkor tadbiri o'tkazildi. Tadbir natijasida sog'lomlashtirish maskani niqobi ostida fohishaxona tashkil etgan ayol ushlandi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Namangan shahar Davlatobod tumani hududida joylashgan massajxonalarning birida atrofiga yosh qizlarni to'plab, qo'shmachilik faoliyati bilan shug'ullanib kelayotgan ayol to'g'risida olingan tezkor ma'lumotga asosan, joriy yilning 8-may kuni Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, axloq va sog'liqqa qarshi jinoyatlar bilan kurashish bo'linmasi xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida massajxonada ish yurituvchi bo'lib ishlovchi 1999-yilda tug'ilgan ayol 610 ming so'm pul evaziga tadbirning shartli ishtirokchisi massajxonada ishlovchi 1995 va 1985-yilda tug'ilgan ayollar bilan jinsiy aloqa qilishlari uchun sharoit yaratib bergan vaqtda ushlanib, 610 ming so'm pullar ashyoviy dalil sifatida xolislar ishtirokida olingan. Kimyoviy ishlar bergan pullardan qolgan izlar mavjud. Mana shundan pul ushlaganingizda chiqqan svet yoqishingiz mumkin. Hozirda mazkur holat yuzasidan Namangan shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan jinoyat kodeksining 131 moddasi 2 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Hurmatli fuqarolar, yuqoridagi kabi holatlar siz va sizning oila a'zolaringiz salomatligiga xavf tug'dirishi mumkinligini unutmang.
Sodir etilgan jinoyatlarni issiq qizidan fosh etishda ekspert kriminalistlarning o'rni muhim ahamiyatga ega. Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika markazi va uning hududlardagi bo'limlarida faoliyat yurituvchi xodimlar tomonidan ham viloyat hududida sodir etilgan jinoyatlar tezkorlik bilan ochilishiga erishilmoqda. Xususan joriy yilning shu vaqtiga qadar voqea joylaridan olingan qo'l barmoq izlari natijasida 29 ta jinoyatlar tezkorlik bilan fosh etilgan. Jinoyatchilikka qarshi kurashish va jinoyat joylarida qoldirilgan ashyoviy dalillarni tekshirishda ekspert kriminalistika xodimlariga zamonaviy texnika vositalari yordam beradi. Shaxsni daktiloskopik identifikatsiya qilish tizimi. Bu tizimda O'zbekiston Respublikasida yashovchi barcha fuqarolik pasportini olgan shaxslarning barmoq izlari mavjud bo'lib, voqea joylaridan olingan barmoq izlari kimga tegishli ekanligini qisqa fursatda aniqlash mumkin. Jinoyat sodir etishda gumonlangan shaxslarni guvohlarning ko'rgazmalari asosida yuz qiyofasi tasvirini tuzishda shaxs biometrik identifikatsiya qilish tizimi muhim ahamiyatga ega. Bu tizimda fuqarolik pasportini olgan shaxslarning fotosurati mavjud. Huquqbuzarlar voqea joylardagi video kuzatuv kameralariga tushib qolganda yoki fotosuratlar orqali va guvohlarni ko'rgazmasi asosida tuzilgan fotorobotlarni shaxsini aniqlashda tizim samarali yordam beradi. Ballistik ekspertizada o'q otar qurollar bilan bog'liq jinoyatlarda qurollar, o'q-dorilar va ularning ta'sirida hosil bo'lgan barcha holatlar tadqiqot qilinadi. Bundan tashqari qalbaki hujjat va valyutalarni aniqlashda ham maxsus tizimlar mavjud. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, ekspert kriminalistika xizmati shaxsiy tarkibi yuqoridagi ekspertizalarni o'tkazishda eng zamonaviy texnikalardan mukammal foydalanish uchun o'z bilimlarini doimiy oshirib borishmoqda. Ular tezkor tergov guruhi tarkibida ham jinoyatlarni ochishda tajriba va mahoratlarini to'la namoyon etishayotganini issiq qizidan fosh etilayotgan jinoyatlar misolida ko'rishimiz mumkin. Ma'lumot uchun, joriy yilning shu vaqtiga qadar ekspert kriminalistlarning sa'y-harakati bilan voqea joylaridan olingan qo'l barmoq izlari yordamida 29 ta jinoyatlar fosh etildi. Ichki ishlar vazirining farmoyishiga asosan vazirlik qoshidagi ashula va raqs ansambli tomonidan Namangan viloyatining Namangan shahri, Yangiqo'rg'on va Uchqo'rg'on tumanlarida xayriya konsertlari tashkil etildi. Konsert tafsilotlari hozirgi lavhamizda. Ishlar organlari xodimlari, iste'fodagi faxriylar, oila a'zolarining madaniy hamda mazmunli hordiq chiqarishlarini ta'minlash, xizmat vaqtida halok bo'lgan va og'ir jarohat olgan xodimlarning yaqinlariga moddiy hamda ma'naviy ko'mak berish maqsadida Ichki ishlar vazirligi qoshidagi Ashula va raqs ansambli san'atkorlari tomonidan joriy yilning 15-16 may kunlari Namangan viloyatiga tashrif uyushtirildi. Xayriya konsertining ilk kuni Uchqo'rg'on va Yangiqo'rg'on tumanlarida o'tkazildi. Unda sozanda va xonandalar vatanparvarlik, mehr-oqibat, ota-onaga hurmat mavzularida kuy qo'shiqlar ijro etdilar. So'z ustalarining hazil mutoyibalari esa yig'ilganlarga yanada ko'tarinkilik baxsh etdi. Buxoroga boraymiz, desam yo'q, bu. Budapesh, desam yo'q, bu. Bangladesh, desam yo'q, bu. Buxoriya, desam bu. Abu Dabiga boraymiz, desam yo'q, Abu Sa'diga boraymiz. Konsertning ikkinchi kuni Namangan shahridagi Afsonalar vodiysi amfiteatrida davom etdi. Yuksak saviya va ko'tarinki ruhda o'tkazilgan dastur davomida konsertga tashrif buyurgan mehmonlar maroqli va mazmunli hordiq chiqarishdi desak, aslo mubolag'a bo'lmaydi. Shu konsertda o'tirib, maza qilib, yayrab, kulib, qarshi chalib o'tirganlar ertaga ertalab turib 500 dollar topib olsin. Xayriya konserti yakunida xizmat vaqtida halok bo'lgan va og'ir jarohat olgan xodimlarning oila a'zolariga tuhfalar ulashildi. Eslatib o'tamiz, konsertdan tushgan mablag'lar ham xizmat vaqtida halok bo'lgan xodimlarning oila a'zolariga taqdim etiladi.
Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi, patrul post xizmati batalyoni xodimlari tomonidan shahar osudaligi va fuqarolar tinchligini ta'minlash maqsadida Davlatobod tumanida tungi reyd tadbirlari o'tkazildi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Xizmat oldi yo'riqnomasida xodimlarga tungi vaqtda o'z yo'nalishida e'tibor berish kerak bo'lgan jihatlar yana bir bor tushuntirildi. Shundan so'ng Namangan shahrining jamoat joylari, aholi zich joylashgan mavzelari va markaziy ko'chalarida jamoat xavfsizligini ta'minlash maqsadida 33 ta avtopatrul, 10 ta piyoda patrullik naryadlari reydga jalb etildi. Reyd jarayonida o'z harakatlari bilan aholi e'tiroziga sabab bo'layotgan shaxslar o'rtasida profilaktik tushuntirish ishlari olib borildi. Davlatobod tumani G'alaba ko'chasi bo'ylab harakatlanayotgan xodimlar spirtli ichimlik ta'siridan mast holda tomosha ko'rsatib, aholi tinchini buzayotgan shaxslarni aniqlashdi. Ular hudud profilaktika inspektoriga yo'naltirildi. Reydlar davomida voyaga yetmagan bo'lsa-da, tamaki chekayotgan bolalar ham xodimlar nigohidan chetda qolmadi. Ularning bu harakatlari salomatliklariga katta xavf tug'dirishi borasida profilaktika inspektorlari tomonidan tushuntirish ishlari olib borildi. Tashkilot va maktablarning tungi nazoratchilari bilan ham profilaktik suhbatlar o'tkazilib, ular mas'ulligidagi hududlar xavfsizligi o'rganildi. Shu kuni o'tkazilgan reydlar natijasida jami 114 nafar fuqaro huquqbuzarlik sodir etgani uchun profilaktika inspektoriga topshirildi. Ularning 8 nafari o'tkir tig'li buyum olib yurgan, 15 nafari esa mayda bezorlik sodir etgan. Reyd tadbirlari har kuni davom etmoqda. E'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Dasturlarimizni ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Bebaho boyligimiz tinch osuda kunlarimizni qadriga yetish, uni asrab avaylash barchamizning muqaddas burchimiz ekanligini unutmang. Kelgusi dasturlarimiz orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.